g'aybni davo qilishlik baxshilik folbinlik kabi ishlarni barchasini shariat yo'qqa chiqaradi va kim mana bu ishlar bilan shug'ullanadigan bo'lsa mana bu odamni dindamas edi shariat ya'ni kim sehr bilan shug'ullanib turib yoki baxshilik bilan shug'ullanib turib yoki shunga o'xshagan ba'zi bir xurofotlar bor shu xurofotlar bilan shug'ullanib turib men musulmonman deb turib islomni davo qilayotgan bo'lsa u odam islomda emas bo'ladi chunki alloh taolo kalimada nima dedi shu imtihon qilib ikkita farishtani jo'natganda ular sehrni ta'lim berayotganda sehrni ta'lim berishlik uchun shart qo'yilindi mana shu shart ya'ni qiyomatgacha bo'ladigan shart ya'ni sehrni ta'lim olishlik uchun odam kofir bo'lishlik kerak alloh taolo karimda aytadikiular hech kimga ta'lim berishmas edi sehrni ta'lim berishdan avval esa aytardilarki biz imtihonmiz kofir bo'lib qolmagin degan ya'ni kofirlikni bo'yniga olgandan keyin sehrni ta'lim olishar kufrni bo'yniga olish degan bo'yniga ge olish degan gapni orqasida shu narsa borda ya'ni shuning uchun ulamolar aytadiki kofirlar ichida o'zini kofirligini bilib turib kofir bo'ladigan toifalar bular bula sehrgarlar shu g'aybni davo qiladigan baxshilar shu ulamolar ixtilof qilgan ya'ni, yani sehrgar tavbasi qabul qilinadimi qabul qilinmaydimi degan mazmunda ixtilof qilganlar hanafiy mazhabda sehrgarni tavbasi qabul qilinmaydi sahir aytdilarkisehrigarni jazosi qilich bilan chopib tashlashlik ya'ni ogohlantirishliksiz chopib tashlashlik ba'zi mazhablarda sehrgarni tavbasi qabul qilinadi chunki firavn sehrgarlari sajda qilib alloh taolo iymon keltirganligi uchun va bular iymon keltiradi va kunni oxirida bularni firavn o'ldiradi ularni tavbasi qabul qilindi boshqa sehrgarlarni ham tavbasi qabul qilinadi deydi demak shariat sehrga va folbinlikka qarshi mana bu narsalarni shariat rad qiladi alloh subhana va taolo kaimda aytadikiaytigin muhammad alayhisalom osmonu yerlarda g'aybni hech kim bilmas magaram olloh biladiy allohdan boshqa hech kim g'aybni bilmaydi kim g'aybni bilishlikni davo qiladigan bo'lsa mana bu odam islomda emas bo'ladi mana shu o'rinda ba'zi bir narsani aytib o'tishlik kerakki bizni diyolarda xususan tarqalgan narsa ya'ni sehr bilan shug'ullanishlik va folbinlik kabi ishlar juda ham keng yoyilib ketgan va odamlarni aksar shariatdan chiqib islomdan chiqib kufrga tushib qolishliklarini asosiy sabablaridan biri mana shu sehrni ko'p yoyilib ketganligi bizni diyorlarda masalan bir bosh og'riydi yoki bo'lmasam bir bosvos bo'ladi borib baxshiga boradi baxshiga borsa aytadiki qon chiqarib yuborin deydi krib turib xo'rozni so'yadi qon chiqarishk degani nima degani bu kufr degan kimga qon chiqaryapti ana shu jillarga atab turib nima qilyapti qon chiqaryapti ya'ni shu kufriga tushirgizyaptiki keyin nima qilyapti shaytonlar orqali davolashlik keyin shifo topdim olloh menga shifo berdi deb o'ylaydi holbuki unga nima qildi shaytonlar sehr yo'li bilan ayrim mana shu bosh og'riqlariga nima qiladi shifo beradi lekin mana bu nimani evaziga bo'lyapti mana bu narsa dindan chiqishlik evaziga bo'lyapti endi buni muqobilida esa qur'on bilan davolashlikni ba'zi odamlar nima qiladi bunga qarshi chiqadi ruqiyani uh, o'qilishlikka qarshi chiqadi qaysiki bir joyda ruqiya eshiklari yopiladigan bo'lsa ruqiya bilan qur'on bilan odamlar davolanmaydigan bo'lsa bu degani nima degani baxshilarni eshiklari ochiladi degani qancha ruqiya bilan davolashlik bo'ladigan bo'lsa bu degani de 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 albatta ya'ni paygambar salllohu alayhi vasallam sunnatiga ko'ra davolashlik ya'ni sunnatdan chiqib ketgan holatda emas ba'zi ruqiyachilar sunnatdan chiqib ketib qolgan ya'ni sunnatga ko'ra davolaydigan bo'lsa shuni muqobilida baxshilarni eshiklari nima qiladi yopiladi shuning uchun mana bu narsaga diqqatli bo'lishlik kerakki juda ko'pchilik odamlarni islomdan va shariatdan chiqib ketishlikka sabab bo'layotgan narsa hozirgi paytda mana shu odamlarni orasida sehrni ko'p yoyilib ketganligi va xurofotlarni masalan bittasi chiqadida bitta qo'lini tekkizib qo'ysa shifo topib qoladi bu xurofot bu narsa shariat mana bu narsaga zid islom mana bu narsani tan olmaydi islom faqatgina qur'on bilan davolashlik bo'ladigan bo'lsa bu narsani qo'llaydi ya'ni hozir aytib o'tganimdek yollardagi ko'pchilik odamlarni kufrigi va shirkka tushib qolishligiga sabab shariatni mana shu boradagi narsasiga amal qilmaslik alloh subhana va taolo bu haqida aytadiki qiyomat kunida olloh hammalarini qaytadan tiniltiradida so'ngina farishtalarga qarab aytadi ana ular ya'ni mushriklar sizlarga ibodat qilarmidi deydi shunda farishta aytadiki subhanak anta min dunihim parvardigoro sen poksan sen bizning do'stimizsan ular bizning do'stimiz emas balkij balki jin. ular jinlarga ibodat qilardilar va ularning aksari ularga iymon keltirgan ya'ni ularga qullik qilari insonlarni aksari deyapti ya'ni shirkka yani, tushishlikni aksar holat ko'rinishi mana shu jinlar tufayli baxshilar sehrgarlar tufayli bo'ladi ya'ni shariat mana bu narsaga zid sehrgarlikka folbinlikka qarshi mana bu shariatni xususiyatlaridan biri hisoblanadi eng achinarli holatlardan biri ilmni da'vo qilgan va minbarda turgan odamlarni ba'zi bir folbinlarni ba'zi bir birasu g'aybni davo qilib jinlar yordamida odamlar davolaydigan odamlarni qo'llab va bularga olloh bergan ekan ularni shunnaqa bir nimasi bor ekan xususiyati bor ekan odamlarni davolaydi ekan deb turib qo'llab qo'yishligi bu shunga dalolat qiladiki ana shu minbarda turgan ayrim odamlarni shariatdan xabar yo'qligiga dalolat qiladi bu mavzuda ozgina ko'proq to'xtalib o'tdik sababi ya'ni ko'pchilik odamlarni shariatdan chiqib ketayotganligini sabablaridan biri shu xurofotlar va sehr va folbinlar bilan aralashib qolganligi bo'lganligi uchun endi shariatni yana xususiyatlaridan biri shariatni umumiyligi va komilligi shariatni hamma narsani o'z ichiga olishligi shariat biror bitta narsani chetda qoldirmadi insonlarni hayotida ibodat bo'lsin o'zaro muomalatlar bo'lsin odamlar o'rtasidagi muomala bo'lsin ekin tekin bo'lsin nikoh taloq masalalari bo'lsin aqida masalalari bo'lsin hamma narsani nima qiladi shariat o'z ichiga oladi aqida masalalarini eng o'z ichiga oladigan masalalar bu alloh taologa iymon keltirishlik alloh taoloni farishtalariga va kitoblariga payg'ambarlariga oxirat kuniga va yaxshilik ham yomonlik ham allohni va qadara ekanligiga iymon keltirishlik va ikkinchi qismiki muhammad rasululloh muhammad alayhissalom alloh taoloi elchisi ekanligia iymon keltirishlik alloh taoloni elchisi ekanligiga iymon keltirishlik esa payg'ambar alayhissalomni tasdiqlashlik va payg'ambar alayhissalomga bo'ysunishlikni o'z ichiga oladi ya'ni men aqidani mujmal shaklda keltirdimki o'z ichiga olgan eng asosiy masala shu ya'ni oltita iymon rukni va payg'ambar alayhissalomga iymon keltirishlik va payg'ambar alayhissalomga ergashishlikni o'z ichiga oladi va ibodatlarni o'z ichiga oladi ya'ni kishi alloh taologa ibodat qilar ekan qalbini holati qanday bo'lishligi va qilayotgan ibodatida a'zolarini holati qanday bo'lishligi masalan tahorat namozlarda qanday bajarishligi mana bu narsani shariat bayon qiladi muomalalarda bo'lsin nikoh taloq masalalarida bo'lsin ha yoki tijorat masalalarida bo'lsin yoki siyosat masalalarini ham o'z ichiga oladi ya'ni musulmonlar davlatni qanday qilib boshqaradi jang holatida kofirlar bilan qanday qilib muomala qiladi tinchlik holatida qanday qilib muomala qiladi mana bu narsalarni hammasini bayoni shariatda kelgan alloh subhana va taolo karimida aytadikibiz kitobni har bir narsani bayon qiluvchi qilib turib nozil qildik ya'ni qur'oni karimda har bitta narsani bayoni kelgan Alloh subhanahu va taolo karimada aytadiki "Al-yawma al-islam akmaltu lakum lakum dinakum wa alaykum nimeti, wa alaykum ni'mati raditu bugun sizlarga diningizni komil qilib berdim va sizlarga ne'matimni to'liq yetkazdim va islomni sizlarga din deb rozi bo'ldim ya'ni din komilki insonlarni barcha hayotidagi jabhalarini o'z ichiga olgan yana shariatning xususiyatlaridan biri insonni fitratiga muvofiq kelishligi alloh subhanava taolo har bir insonni fitratda tug'iltiradi fitratda tug'iladi degani haqni qabul qilishlikka iste'dod bilan tug'iladi degan ya'ni agar tug'ilingan bolani fitrati o'zgartirilinmasa u islomda katta bo'ladi abi saalohuvasalam aytdilarki har bitta bola fitratda tug'iladi ota onasi yo uni yahudiy qiladi yoki majusiy qiladi yoki nasroniy qiladi musulmon qiladi demadi nimaga chunki bu degani o'zi musulmon bo'lib tug'iladi degan islom shariatini xususiyatlaridan biri shuki hozir aytib o'tganimizdek insonning fitratiga ke muvofiq keladi yana shariatni xususiyatlaridan biri aqlga ke muvofiq kelishlik albatta aql o'zi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa agar aql sog'lom bo'lib naqlni qabul qilmayotgan bo'lsa bu joyda ikkita narsadan biri bo'ladi ya'ni agar sog'lom aqlni davo qilib tursayu masalan lekin naqlni qabul qilmayapti bu joyda ikkita narsadan bittasi yo naql zaif bo'ladi ya'ni naqlda zaiflik bor bu to'g'ri bir naql emas yoki to'qima bir naql ha? ya'ni hadis to'qima bo'lishi mumkin yoki to'g'ri narsa emas haq narsa emas aql qabul qilmayotgan bo'lsa endi naql to'g'ri bo'ladigan bo'lsa sahiy bo'ladigan bo'lsa qur'ondan oyat va alou alayhi vasallamdan sobit bo'lgan sahih bir hadis bo'ladigan bo'lsa va mana shu narsani aql olmayotgan bo'lsa mushkulot naqlda emas mushkulot aqlda bo'ladi shuning uchun men ishora qilib aytib o'tib ketdimki sog'lom aqlga muvofiq dedim ya'ni agar naql to'g'ri bo'ladigan bo'lsa albatta u aqlga to'g'ri keladi agar naqlni qabul qilmayotgan bo'lsa naql to'g'ri bo'lib turib demak aqlda nima bor mushkulotlik bor ibn ib saiaytadilarki alloh taoloni bergan xabarlari va nabiy sallallohu alayhi vassallamni bergan xabarlarida insonni hissiga va insonlarni voqeligiga va aqlliga zid keladigan biror narsa yo'q qur'onda hadisda insonlarni voqeligiga zid keladigan va insonni aqliga zid keladigan biror narsa yo'q masalan alloh subhana va taolo karimada aytadiki maskana ularga ya'ni banu isroilga xorlik va faqirlik bitib qo'yildiydi endi voqeligimizga qaraymiz hozirda yahudlar ular faqirmi yoki boymi voqeligimizga qarasak boy yoki bir qarashimizda oyat voqelikka xilofdek ko'rinadi alloh taolo bitib qo'ydik deyapti lekin biz rad qilishlikka shoshilmasligimiz kerak chunki alloh subhanava taolo boshqa oyat kalimada marhamat qilib aytadikimagaram olloh tarafidan bo'lgan ar arqon va insonlar tarafidan bo'lgan arqon bo'ladigan bo'lsa ya'ni bu arqondan murod nima yordam ko'mak bo'ladigan bo'lsa insonlar tomonidan ko'mak qanaqa ko'mak qanaqa insonlardan bu nasroniylardan bo'lgan boshqa dinlardan bo'lgan yordam bo'ladigan bo'lsa bular kuchayadi bulardan faqirlik miskinlik xorlik ketadi masalan hozirda yahudlarni qo'llab quvvatlayotganlar kimlar nasrolar ittifoqda va hatto ayrim islomni davo qilayotganlar yahudlarni o'zlari qo'llab quvvatlab turibdi demak oyat voqelikka xilof emas ekanmi oyat voqelikka xilof emas ya'ni agar aqlni to'g'ri ishlatgan holatda oyatlarga va hadislarga nazar soladigan bo'lsa hech qaysi bir oyat hadis insonlarni voqeligiga va to'g'ri sog'lom aqlga zid kelmayotganligini topiladi ibn sadiy gapini davom qilib aytadiki alloh taoloni hukmi va nabiys salllohu alayhi hukmida hikmatni va bandalarni manfaatini yo'qqa chiqaradigan biror narsa yo'qdi yani har bitta alloh taoloni hukmida va nabiy olib kelgan hukmda alloh taoloni hikmati bor va bandalarni manfaati bor yana shariati xususiyatlaridan biri shariat insonlarni tafakkur qilishlikka o'ylanishlikka tababbur qilishlikka chaqiradi chunki tafakkur qilishlik inson haqni topishlikdagi alloh taoloni tanishlikdagi eng muhtasar yo'llardan biri deydi ulamolar tafakkur qilishlik ham nima masalan ibodat nimaga chunki tafakkur qilishlik kishini olloh tomon yetaklaydi alloh subhanahu va taolo karimada aytadiki sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim biz o'zimizni oyat mo'jizalarimizni ufuq atroflarida va ularni o'zlarida ko'rsatamiz nima uchun hatto yatabayaum annaul ha hattoki ularga mana bu narsa ya'ni qur'on mana bu din mana bu shariat ularga haq ekanligini bildirishlik uchun oshkor aniq bo'lishlik uchun biz ularga oyat mo'jizalarimizni ko'rsatamiz alloh subhanahu va taolo kalimada aytadiki yerda ollohga aniq ishonuvchilar uchun oyat mo'jizalar bordir va sizlarni o'zinglarda ham oyat mo'jizalar bordir ko'rmaysizlarmi deydi yani kishi o'ziga nazar soladigan bo'lsa alloh taoloni birligiga va borligiga dalolat qiladigan narsalarni topadi masalan bitta savolda odamni qoshi sochida o'sadigan bo'lsa nima bo'ladi holbuki bu ham tuk bu ham tuk yoki masalan kishini burnidan chiqadigan axlati ko'zidan chiqadigan qilib qo'ygan olloh taolo nima qilgan bo'lar masalan ya'ni bu narsalar hamma ya'ni inson o'ziga boqadigan bo'lsa olloh subhana va taolo nihoyatda o'z ishida puxti ekanligini inson his qila oladi ya'ni shariat shu narsaga buyuradi tafakkur qilishlikka aql ishlatishlikka buyuradi bittasi kelib imom shofiydan olloh taoloni borligiga nima narsa dalil bo'ladi deganda tutdi bargi degan ekan qanday desa kiyik yeydi de, mushkambar shikaradi sigir yeydi sut chikaradi asallar yeydi asal shikaradi kirayotgan narsa bir xil chiqayotgan narsa, narsa har xil kirayotgan narsa tuti bargi chiqayotgan narsa esa har xil biri sut biri asaldegan ekan yaratguvchi kim mana shu narsani paydo qilayotgan kim degan demak tafakkur qilishlik alloh taoloni mo'jizalari haqida yaratgan narsa haqida fikr qilishlik bu bu narsaga shariat targ'ib qiladi bir shoir aytadiki ajaban kayfa kayfa yusal va fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu ajabo qanday qilib Allohga osiy bo'linadi yoki inkor qiluvchi Allohni inkor qiladi holbuki har bir narsada alloh taoloning borligiga va birligiga dalolat qilib turadigan oyat mo'jizalar bordir demak tafakkur qilishlik hozir aytib o'tganimdek insonni ollohga yetaklab boradigan eng muxtasar yo'llardan biri va shariat esa mana bu narsaga buyuradi inshaalloh shu bilan kifoyailib turamiz keyingi ki, darsimizda shariatni yana boshqa xususiyatlari haqida suhbatlashamiz